Assalomu alaykum kanalimga xush kelibsizlar. Bugun men sizlarga shuba salatini ko'rsatib bermoqchiman. Buning uchun bizga tuxum, lavlagi, sabzi, kartoshka, tuzlangan baliq kerak bo'ladi, konservalangan. Birinchi bo'lib sabzimizni qirg'ichdan chiqazib olamiz. Chiqazib oldik sabzimizni. Endi kartoshkamizni ham qirg'ichdan chiqazib olamiz. Endi lavlagimizni chiqazib olamiz. Chiqazib oldik. Endi baliqimizni mayda qilib to'g'rab olamiz. Qiltinoqlari bo'lsa, olib tashlaymiz. Orasida chiqib qolsa. Qiltinoqlari o'zi ezilib ketgan bo'ladi. Qoptalarini olib tashlaymiz baliqimizdan. Baliqimizni to'g'rab oldik. Endi salatimizni ketma-ket joylashtirib chiqamiz tarelkamizga. Chiroyli qilib. Mana sichqoncha ko'rinishida bezatib oldim salatimizni. Kelayotgan yilimiz sichqon yili bo'lgani uchun. Birinchi bo'lib kartoshkamizni sovolamiz. Ustidan baliqimizni terib chiqamiz. Endi sabzimizdan sop chiqamiz ustiga. Chiroyli qilib. Endi ustiga lavlagimizni solamiz.
ishlab surib chiqamiz. Bir tekisda qilib surib oldik. Endi tuxumimizni olib, qirg'ichdan chiqazib olamiz. Mana chiqazib oldik. Ko'zlarini murchdan qildim. Quloqchalariga bodringni kesib qo'yib oldim. Unchasiga ko'pitlidan foydalandim. Mana salatimiz tayyor. Juda mazali bo'lib chiqdi. Kanalimga a'zo bo'ling, rahmat.